Gapir, gapir, gapir Baxtiyor, ey. Muhtaram prezident, moliya bo'limi boshlig'i bo'lib ishlaganman, g'aznachilik bo'limi boshlig'i bo'lib ishlaganman. Moliya bo'limi boshlig'i bo'lsang, sen kasalsan. Shahardan necha soliqchi bor deyapman? Shaharda 120 ta soliqchi. Mana 120 tani 10 tadan krishasi bor. Tamam. Bir haftada 1 kilo go'sht olib keladi. 1 kilo balo olib keladi, batar olib keladi. Bolasiga qaraydi, enasiga qaraydi, ammasiga qaraydi. Davlatni byudjetiga qaramaydi. U keyin ko'zini yumadi, ko'z yumuq. Kar eshitmaydi davlat. Davlatni eshitmaydi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti zimmasiga yuklatilgan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamiyat qilaman. 3 yil ishlamasdan to'rxona, to'rt etaj uy qurasan hamdan 20 ta mashina olasan. Qayerdan nima? Oylikni olasan. Asal hisobli bo'lgin, o'g'ri bo'l, hisobli bo'lsa. Послужит дальнейшему укреплению отношений, подлинной дружбы и союзничества между народами России и Узбекистана. Не бажармисан. Адамларга нима дейман мен ҳозир? Kim birinchi mavuling? O'sha shoir. Men asrlar ichida gizli o'zbek, sana yashittim, Amir va Aksachi Yanchan. Nima sanga bu? Detsatmi bu sanga? Bu davlat bu. O'rtoq viloyat Qosim birinchi jonni boqing. Davlat bu. Qo'lingdan kelmasa ishni bo'shatib qo'y. Bo'shatib qo'y, men ertaga xalqni oldida qanday hisobot beraman?